Diyorcan, 10 gün vaxtım ötdü, davalaş kursunu ötkazı verdim. Nema bilan keldi, şunu düşündürüp verinçe. Grija bilan keldi. Qayerdan grijasi? Endi boradi, pasroqda. O'sha yerda grija boradi, oyoqqa og'riq berardi. O'sha oyoq orqasi bilan og'riyardi. Va oyoq uchigacha. Mana 10 kun yotdik, mana bugun 10-chi kun. Endi og'riq ancha pasaydi. Pastdan og'riq yurardi, yurganda xuddi pastdan og'riq yurardi. Hozir o'sha og'riqlar ancha kamaydi. Bori unchalik emas, birinchi kelganimda hali emas. Lekin ancha yaxshi. O'zingiz yaxshi his qilyapsizmi ish qilib? Ha, ancha yaxshi. Grijingiz necha millimetr edi? Tur Bitta turibdi besh bordi. Bitta tur bitta besh. Belda. Belda, belda. Pastroqda bor edi. Hozir shu yaxshi effekt bor shu 10 kunda. O'zgarish bor. Endi, xo'p, tushundim. Endi 10 kun vaqt yetmayotganini his qilyapsizmi? Ha, 10 kun. Deti 15 kun, yana bir 3 kun, 4 kun yotsam, может, yaxshi bo'lib ketarman. Vaqt yo'q. Vaqt yo'q. Chunki mana shu yergacha 10 kunda ichida shuncha ochib berdim. Ha, 10 kunda. To'g'ri tushunishingiz qolay. Mana o'zingizni mana bu komandirovkangiz tugab qolayotgan ekan, shuni hisobiga mana ilojingiz yo'q ekan ketyapsiz. Endi qolganini uyda davom ettirasiz. Uyda turnik bilan osilib, qolgan ozgina qolgan narsani o'zingiz davom ettirib olasiz. Agarda bir 10-15 kun davomida shunaqa aytganlarni qilib tursangiz, boyagi og'riq butkul yo'q bo'lib ketadi. Chunki men o'zi ochib berdim umurtqangizni. Agarda qo'limdan kelmaganda boyagi qanday kelgan bo'lsangiz shunday chiqib ketishingiz kerak yoki og'irroq bo'lib ketishingiz kerak chunki kasallik turavergan sayin battar bo'lib ketaveradi. Bu shunaqa grija shunaqa agar davolanmasa battar bo'lib og'riq kuchayib ketaveradi yo og'riq kamayib o'zingizni yaxshi his qila boshlasangiz demak bu to'g'ri. Mehnatimdan rozisiz? Roziman. Rozisiz? Sizga xarajatlaringizdan rozisiz? Ha, roziman. Bo'lmasa ukajon mana oq yo'l sizga sog' bo'ling boshqa kasal bo'lmang o'zingizni ehtiyot qiling mana shu aytayotgan gaplarim shu sog' salomat bo'ling.